Ayollar daftari, ijtimoiy himoya, uy-joy ta'miri, tibbiy himoya, huquqiy yordam, psixologik maslahatga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan, noturar joyda istiqomat qilayotgan, qaramog'ida nogiron farzandlari bor, yolg'iz ayollar ro'yxati kiritilgan daftarni varaqlaymiz. Bugun Olmaliq shahrida 3601 nafar xotin-qizlar ayollar daftariga kiritilgan bo'lib, Olmaliq shahar oila va xotin-qizlar bo'limi tomonidan ularga har tomonlama ko'mak berib kelinmoqda. Kuni kecha shahar prokuror sektori va Olmaliq shahar oila va xotin-qizlar bo'limi tashabbusi bilan 20-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida ayollar daftariga kiritilgan 852 nafar xotin-qizlar uchun sayyor qabul bo'lib o'tdi. Sayyor qabulda bepul tibbiy ko'rik ham tashkil etildi. Ma'lumot o'rnida, qonunchilikka ko'ra, ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar va ularning voyaga yetmagan farzandlariga davolash, dori vositalarini olib berish yoki murakkab jarrohlik amaliyotlari uchun mablag' zarur bo'lgan holatlarda tuman yoki shahar tibbiyot birlashmasi va sektor rahbari xulosalari bilan tibbiy muolaja xarajatlari ayollar daftar jamg'armasi, oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlat maqsadli jamg'armasi va saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan to'lab beriladi. 20-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida o'tkazilgan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikda xotin-qizlar travmatolog, ortoped, ginekolog, xirurg, terapevt, pulmonolog, kardiolog, endokrinolog va yana bir qator shifokorlar nazoratidan o'tishdi. Shahar prokurori, 2-chi sektor rahbari Abdumalik Kuldashov tomonidan o'tkazilayotgan sayyor qabulda Gultepa mahallasi xotin-qizlari prokurorga o'z muammo va takliflarini bildirishdi. O'rinli murojaatlar joyida yechim topib, tegishliligi bo'yicha mutasaddilarga yo'naltirildi. Shahrimizda o'tkazilayotgan bu kabi sayyor qabullar ayollar bilan ishlash tizimini mutlaqo yangi darajaga olib chiqish, ularni ijtimoiy, huquqiy va psixologik qo'llab-quvvatlash, kasb-hunarga o'rgatish va bandligini ta'minlash kabi bir qator vazifalarni amalga oshirishni maqsad qilgan.